Hurmatli soliq to'lovchilar, egaligida soliq solinadigan mol-mulk hamda yer uchastkalari bo'lgan jismoniy shaxslar mol-mulk va yer solig'i to'lovchilari hisoblanadi. Jismoniy shaxslar tomonidan to'lanadigan mol-mulk va yer solig'ini to'lash muddatlari teng ulushlarda 15-aprel va 15-oktyabrga qadar deb belgilangan. Shuni unutmangki, o'z vaqtida to'lanmagan soliq summasiga har bir kechiktirilgan kun uchun belgilangan tartibda ustama jarima hisoblanadi. Siz to'lagan soliqlar xalqimizni ijtimoiy iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlashga, yurtimiz farovonligiga xizmat qiladi. Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasi.